Siz advokatmisiz? Shunday. Menga advokat kerak. Qancha puling bor? Ozgina, $12. Tushunarli. Anna, nimalar qilyapsan? Siz bilan ketmayman dada. Bu nima deganing? Iltimos menga yordam bering. Anna, nimalar bo'lyapti? Agar Ruminiyaga qaytsam, meni majburlab turmushga berishadi. Anna, oldimga tush. 1 daqiqa janob. Meni majburlab turmushga berishadi deysanmi? Opamga nima qilishgan bo'lsa, menga ham shunday qilishadi. Bu bir oilaviy masala, janob. Qo'lingizni torting. Janob Vyorka, qizingiz advokat tomonidan qo'riqlanadi. Janob, aminmanki muammo chiqarmoqchi emas. Albatta chiqarmoqchiman. Agar hoziroq qo'lingni begona qizdan olmasang, seni gumonlanuvchi shaxs sifatida e'lon qilib, butun umr qamoqda chiritishga majbur qilishim mumkin. Sen bilan hazillashayotganim yo'q, bu yer Amerika. Politsiyani chaqirishga majbur qilyapsiz. Kechirasiz bezovta qilganim uchun uzr, ammo bu juda muhim, janob sudya. Alen Shor mijozi. Annamidi? Anna Vyorka. Anna Vyorka siyosiy boshpana haqida ariza topshirdi. Resepsi Duzi.